Assalomu alaykum, hurmatli Gulmira magazin obunachilari, klientlarimiz. Mana sizlarga обзор etib berjakman. Kostyumlarimizga qoldi. Bularni ichi мех li bo'ladi, yana. Мех ichi issiqqina. Размер i 1XL dan 5XL gacha. Расцветка lari bor. Yana коричневый цвет i, qorasi, ochiq молочный. Bu замок li varianti, yana knopkalisi bor. Bu tuya kurtka yana. Bunam размер li brend, original xili. Ichi tuya yuni bo'ladi. Размер i 48 dan 58 gacha. Buni 70 lik, bo'yi 70 santiliki, keyin 90 santiliki bor, 110 santiliki bor. Kelaverasizlar. Bu ikki taraflamalar. Bu kostyumlarimiz yana ichi начёс li, мех li, yana ichlari мех bo'ladi, issiqqina молочный, коричневый, har xil цвет lariga qoldi. Ham modalari har xil o'zgaradi yana. Buniki yana har xil modelda yana. Yana o'xshay turadi yegandan ham. Размер i 5XL kattasi, 1dan 5 gacha замок li variantlar ham yana. Har xil modelda gap turibdi. Arzon berib turibman, kelaveringlar. Bahosi 350 ming so'm. Yana sizlar uchun скидка etib berjakman bugun. 8 noyabr. 3 kun скидка qo'yaman. Shu ko'ylaklarimiz yana тёлка larni ko'rib turganlaringiz. Shundan boshlab aryon chetga chiqquncha hamma тёлка larimiz 300, 330lik, 350lik тёлка larimiz, yana bularimiz 350lik yana. Bular 320, 300lik, bular ham 330lik. Hamma тёлка larni 250 mingdan qo'yib berdim. Mana kelaverasizlar. Xohlasangizlar, buni xohlaysizlarmi? Buni xohlaysizlarmi? Buni xohlaysizlarmi? Hammasini 250 mingdan qilib beraman. 3 kun скидка. 6 bozor kun, 1 iyun, 2 kun. 3 kun. Bugun 8 noyabr. Endi 1 iyun ishlaymiz. Bozor kun, 2 kun, 3 kun, 3 kun скидка etib beraman. 250 mingdan тёлка larimiz скидка bahoda. Esa kostyumlarni qizlar 350 lik kostyumlarni 300 ming so'mdan qo'yib beraman. 50 ming so'm qaytib beraman yana. Bular ham скидка bahoda qo'yib berdim. Bular toza keldi. Lekin izi ko'p. Shuning uchun ana 300 dan atib beraman. Ko'ylaklar ham shunday. Bu ko'ylaklarimiz ham yana ishilarimiz 330lik. Bahosini 270 ming so'mdan qo'yib berdim yana скидка da. Цвет lari bo'lsa bor. Kelaverasizlar. Ko'plarimizni скидка qo'yib turibman. Kelaveringlar. Arzon beramiz. Manzilimiz Urganchda Dehqon bozor yonida, Karchka piyoz Koreyskiy bozorning orqasida Gulmira magazin 14-do'kon.